O'zbekiston bo'ylab mana mana shu instrumentlarni sekin-sekin bepul dostavkasini yo'lga qo'yayotgandik. Apparatni borganda pulini to'laysizlar deb video qilgan edik, agar esingizda bo'lsa. Ko'pchilik o'ka narxi qimmat bo'lib ketyapti. Nega unaqa degan insonlar uchun hozir bitta tushuntirib beraman. Mana mana bu instrument 5 yil ishlatilgan instrument. Shunday qarasanglar, mana mana bu ham bir xildek ko'rinishi mumkin, lekin bu shotishni instrument. Batareykalarda mana farqlarni ko'rishingiz mumkin. Bunda boshqacha, bunda boshqacha, juda daraja yo'q. Bu maketani kopiyasi, endi naklikalar hozir bitta yo'q. Mana mana bu maketani kopiyasi bu ham. Bu lekin 5 yil ishlatilgan. Buni ko'rganingizda ichida iskira chiqmaydi, aylanish tezligi ham tez va misol uchun shotkadan buni taxminan 10 barobar bu kuchlida. Oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, batareykalarni e'tibor bilan ko'rasizlar, batareykalarda farqlar bo'lishi mumkin. Sababi eski batareykalarni ham arzon qilib ko'pchilik berishyapti. Bu yangi batareykalar 2023 yil batareykalari, daraja oxirgi oyla mana 9-oy ekan 23 yil. Bu sentyabr, mana ma'nosi dekabrmi shunaqa? Yo'q, oktyabr ekan daraja mana. Ko'rishingiz mumkin. Oktyabr batareykalari, ma'nosi sentyabr batareykalari. Farqlarini ko'ringlar. Mana mana bu instrument arzonroq 285 ming so'm dastavkasi bilan qilib beryotgandik, bepul qilib. Endi ko'pchiligi bu yoqmadi. 250 ming so'mdan qilib beramiz. Dastavkasini o'zingizlar to'lab olasizlar. 20 ming bo'ladimi, 15 ming bo'ladimi, 30 ming bo'ladimi, yo'qni o'zingizlar berasizlar. Uylarni eshigingizni tegigacha borib beradi. Mana mana buni biz 550 ming qilmaymiz. 380 ming so'm qilib beramiz. Mana sizlarga skidkani zo'ri. 5 yil o'tishning shurpa yo'q, sifati zo'r, garantiyasi ham bor. Bunga 3 oy, bunga 6 oy garantiya beramiz. Eshigingizni tegigacha boradi. To'lov oldindan yo'q. Ko'rasizlar, yo'qsa pulini to'laysizlar. 380 ming so'm dastavkasini o'zingizlar berib olasizlar. Mana sizlarga variant. Qaysi birini olasizlar? 5 yil o'tishningmi, 3 yil o'tishningmi? Qaysi fikringizni ham qoldirib ketinglar. Ikkalasi bir xil ko'rinishi mumkin, lekin ikki xil narsa.